Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana kichkina persepimiz bor. Mebelchilar uchun mexik persep. Ko'rishlaringiz mumkin. Baquvvat qilib yasalgan. Baloni ichkari tomonda. Nexia'ning nimasidan qo'yilgan? Zadniy mosdan qo'yilgan mana. Nexia'ning chirog'i, Nexia'ning nimasi? Prujinalari bilan qo'yilgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Eski nimalardan tutilgan. Kim shunday perseplar qiziqtirsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Ekranda telefon nomerlari qoldiramiz. Narxini aytsak, narxini egalari